O'zbekistonda SNGda bo'lmagan proyekt. Endi har oy bitta gentra yutib olishingiz mumkin ilmingiz, bilimingiz uchun va eng yaxshi loyiha egasiga tanlab olib, xalqni ko'z oldida 1 million dollargacha investitsiya beraman. Yoshlar aytayapti, bizga ilm bermayapsiz, imkoniyat bermayapsiz, ana sizlarga imkoniyat. Bundan ortiq qanaqa imkoniyat berish kerak, men bilmayman. Negativlar bo'lish mumkin, ishonmaydiganlar. Men xalqni ko'zini oldida, hammani oldida bu narsani qilaman, shou qilib, hamma ko'radi. Har oy 1 million dollargacha biznesingiz uchun pul beraman. Bitta narsa aytaman. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytadilar, agar kim nimaga qarab yaxshi niyat bilan intilsa, o'shanga erishadi. Shu paytgacha shuncha narsalarni, shuncha bizneslarimni Allohga shukr, Alloh berdi, sababini qilib, mehnatni qilib, ilmni olib qildim. Agar siz ham xuddi shunday qilsangiz, mendan farqingiz yo'q. Menda ham ikkita qo'l bor, ikkita oyoq bor. Bitta narsani biling, bizning ajdodlarimiz Xorazmiy, Buxoriy, biza ularga dastoyni bo'lishimiz kerak. Всё, ana sizga imkoniyat, foydalaning. Bu videoni maksimum vez O'zbekiston yoshlariga hammaga tarqating. Bunaqa proyekt SNGda bo'lgani yo'q. Sizlar uchun imkoniyat bu. Yeah, drinking dope turned me to a superhero.